Assalomu alaykum, Usmon aka Baratov, men sizga telefon orqali bugun murojaat qilgan edim. Video murojaat jo'natishimni anaqa qilibsiz aka. Avvalambor vaqtingiz olgani uchun sizdan uzr. Men bu murojaat bo'yicha sizga sizdan maslahat olmoqchiman. Boshqa moddiy yordam, boshqa hech narsa so'ramoqchi emasman. Prosta men nima qilishim kerak, shularni ko'rsatsangiz bo'ldi. Bu masala meni bir yaqin ukamdek bo'lib qolgan inson Moskvadan Tambovskiy oblastiga borib, narkotik bilan pastavka bo'lib qo'lga tushgan. Va unga hozir Rossiya Уголовный кодекс бойынша 228-чи част 228-чи статья част 4-чи анака бойынша айыплоо анака кылынган. Давлат тарабынан берилген адвокат хазыр иштеп экен, мен суруштурушум анака аныклык кириттим. Davlat tomonidan berilgan advokat faqat u shu meninsalar tomoniga foydasiga ishlar ekan. Boshqa undan umuman bir najot kutish umuman foydasi yo'q ekan u davlat tomonidan berilgan advokatni. Shuning uchun sizdan iltimos, nima qilishim kerak? Shularni menga maslahatingizni ayamasangiz deb iltimos qilib sizga murojaat yo'llayapman. Hali aytganimdek, men o'zim dvornik bo'lib ishlayman. Dvornik bo'lsang, mashetiga tushunmay qoldim. Iltimos sizdan tushuntirib bersangiz. Dvornik bo'ladigan bo'lsang, dvornik bo'lib ishlayap turgan bo'lsang, seni puling даже nafas olishga ham yetmaydi ekan dedingiz. Bu degani nima? Bu og'zingni ochib o'tirur deganimi yoki ortiqcha harakat qilma demoqchimisiz? Baribir chiqmaydimi? Umuman chiqishidan umid yo'qmi bu bolani? Narkotik bilan qo'lga tushgandan keyin iltimos sizdan shular haqida bir o'zingizni maslahatingizni ayamasangiz, shu videoni javobini kutib qolamiz. Rahmat sizga. Savolingiz haligi murakkab qilib gapirdingiz-ku, ikki og'iz bilan gapirsa bo'ladigan uzun qilib. Savolingizga qaraganda, значит, davlat tomonidan advokat berilgan. Bunga siz ishonmayapsiz, hech narsa qilmaydi deb, ammo sizni mablag'ingiz yo'q, og'ayniz uchun ko'chadan advokat olgani. Shunday tushunyapman. Endi meni praktikamda davlat tomonidan qo'ygan advokatlar ham yaxshi ishlaganlarni ham ko'rganman. Unga davlat byudjet tomonidan pul to'laydi, to'g'ri katta pul to'lamaydi, ammo kimdir o'sha pulni ham halollab non yegan advokatlarni ko'rganman. И teskarisi ham ko'chadan o'zining pulizga advokat katta pulga olib, katta pulni olib ishni qilmay yurgan advokatlarni ham ko'rganman. Bunaqasi ham bor, bunaqa birinchi hisob bersin. Endi siz ko'chadan advokatga pul yetmasa, u og'ayningizga yaqin qarindoshlarga pul yetmasa, bo'lmasam o'sha davlat tomonidan bergan advokat yordam berishi shart va majbur. O'sha natijasini kutgan boshqa iloji yo'q.